Anavi kuni man yozib bergan analizlar, qog'ozlarni olganda, aptekachi olib, bundan ko'rib o'tirib, "Ha, man buni o'rniga man buni beraman, buni o'rniga buni beraman", deb yozgan. A bergan narsasini состав i bir xil emas, вообще boshqa narsa. Esingizda bo'lsa, anavi ikkita qiz o'lib qolganu, eslaysizmi? Ikkita qizga gijjaga dori yozib berishganda, u gijjani dorisini aptekachi o'qolmaganda, yurakni pulsini kamaytiradigan dori berib yuborgan. Uni oyisi ikkala qiziga gijjasini tozalab olmanib, har kuni berib yurgan. U ikkala qiz bir oyga qolmay o'ldi. O'lgandan keyin nima bo'ldi, hech kim bilmaydi, lekin o'lgani hamma yoqda ovoza bo'lishga bo'luvdiyu, lekin o'lganini, nima bo'lganini, kim nima bo'lganini, sudda qamaldi, hech kim bilmaydi. Endi ana kuni manda xuddi shunaqa holat bo'libdi. Aptekada qog'ozimni olib, "O'rniga buni iching, o'rniga buni iching", deb вообще boshqa dori berib yuborishgan. Endi video yoki bir nima qilmoqchi bo'ldim. Nima qilmoqchi bo'ldim? Aptekachilar qo'rqmaydimi? Molga dori bermayapti, to'g'rimi? Yoki anavi gullaga quyishga dori bermayapti, odamga dori beryapti. Odamga, u odam kimnidir otasi, kimnidir onasi, kimnidir bolasi. O'sha o'lib qolishidan, ertaga javob berishidan, mayli, odamlar oldida javob, boshqa yoqdagi javoblardan qo'rqmaydimi degan savol tug'ildi manda.